kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 18 test noma'lum gazning zichligi is gazining zichligiga teng noma'lum gaz quyidagilardan qaysi biri qaysi birlari bo'lishi mumkin qaysi biri yoki qaysi birlari Xo'p. demak is gazining zichligiga teng deb aytibdi. gazlar uchun zichlik qanday topiladi demak ro gazlar uchun gazlarning hajmi normal sharoiti yigirma ikki to'rt litr bo'ladigan bo'lsa agar bularni malyar zichligi malyar massasini yigirma ikkiyu to'rt litrga bo'lamiz ya'ni zichlik bu massani hajmga nisbati mana shu yerdagi massani hajmga bo'lsak agar xohlagan biron bir gazni zichligini topgan bo'lamiz masalan zichlik is gazi uchun qanday topiladi yigirma ikkiyu to'rt litri is gazini massasi demak so bo'ladigan bo'lsa agar bu 28 sakkizga teng bo'ladi shu bilan teng bo'lishi uchun yana b xohlagan biron bir gazni ham yigirma ikki to'rt litri ya'ni bir mol yigirma sakkiz bo'lishi kerak massasi chunki gazlarni hajmi bir xil bo'lganligidan massasi ham bir xil bo'lishi kerakligi kelib chiqadi va soni massasi bilan bir xil bo'ladigan gazlarni olamiz malyar massasi o bu o'ttiz to'g'ri kelmaydi bir xil emas c ikki h to'rt demak buni massasi yigirma sakkiz va co bilan to'g'ri keladi olishimiz mumkin buni azot yigirma sakkiz buni ham olishimiz mumkin bir xil massasi c ikki h olti bu o'ttiz bu to'g'ri kelmaydi bu ikkalasi to'g'ri kelmaydi o'ttiz har xil bo'ladi lekin eten mana bu etilen va azotniki to'g'ri keladi ikki va uch s javobni olsak bo'ladi